Assalomu alaykum, brend qo'y qo'ra kuzatuvchilari. Tayyor bo'lgan ishlarimizdan 1,5 metrga 1,40 qo'ramiz. Bu ham xuddi shunday. Oralari 75 santimetrdan bo'lgan. Pollar toza сосна. Bu ikkitasi заказ imiz 3 tumaniga. 1,5 ga 1,40. Bu ikkitasi заказ, xudo xohlasa hozir доставка qilib beramiz. Bu yoqda kataklarimiz. Bu qo'ramiz ham tayyor bo'ldi inshaalloh. Bu Chinobodga, Andijon viloyati Chinobodga, Chinobod tumani. Bunisi ham tayyor bo'ldi. Bu qo'ramiz inshaalloh o'zimizda 10 hayotga. 1,5 ga 1,40. Kimga xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Pastda telefon raqamlarimiz ham bor. И наличие da ham qo'y qo'ralarimiz bor. Barchaga rahmat.